Xalq deputatlari Qo'qon shahar kengashining navbatdagi sessiyasi o'tkazildi. Sessiyada Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonov deputatlar kun tartibidagi masalalarga aloqador mas'ul rahbarlar va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdilar. Dastlab sessiyada Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonov Qo'qon shahrini 2025-yilda kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish dasturi yuzasidan hisobot berib, shahrimizda ushbu sohada amalga oshirilishi rejalashtirilgan ishlar xususida ma'lumot berdi. Sessiyada shuningdek Qo'qon shahridagi Prezident Xalq qabulxonasi mudiri Zikrullohxon Ro'zmatovning aholidan kelib tushgan murojaatlar yuzasidan hududlarda jamoat tartibini ta'minlash va jinoyatchiliklarni oldini olish borasida amalga oshirilayotgan ishlar xususida Qo'qon shahar Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Anvarjon Parpiyevning Qo'qon shahrida qonuniylikni ta'minlash, aholi va tadbirkorlarning haq-huquqlarini ishonchli himoya qilish borasida Qo'qon shahar prokurori Alisher Nazirovning Qo'qon shahridagi geografik obyektlarga nom berish va qayta nomlash to'g'risida Qo'qon shahar hokimi maslahatchisi Dilfuzaxon Alimovaning va Qo'qon shahar mahalliy byudjetining 2025-yil 1-chorak ijrosi to'g'risida shahar iqtisodiyot va moliya bo'limi boshlig'i vazifasini bajaruvchi Muzaffar Sanginovning ham hisobotlari deputatlar e'tiboriga havola etildi. Sessiyada ko'rilgan masalalar deputatlar tomonidan muhokama etilib, tegishli qarorlar qabul qilindi.